Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Xabaringizda bo'lgandek vatanimizni har xil jazo lagerlari qoplab, Xitoylar 3 milliondan ortiq qarindoshlarimizni sulab bo'ldi. Uyg'ur kishilik huquq projekti xabarlariga asoslanganda, hozirgacha vatanimizda 5 mingdan ortiq masjidlarni chaqib qo'ygan. Biz davomli Xitoylarning bunday xabarlar g'arb mediasining Xitoylar qaratgan yolg'on xabarlari deganini anglaymiz. Biz Xitoylarning gapiga ishonmagan bilan, ammo bizni tushunmaydigan milliardlagan chet elliklar rost deb o'ylab qolishi mumkin. Hozirgiday Xitoylar bilan keskin axborot urushi bo'layotgan bir mezgilda Xitoylarga amaliy isbotlar bilan qaytarma hujumga o'tish bo'lsa, vatanimizdagi xalqimizning qutulishiga va vatanimizning ozod bo'lishida to'liq hal qilg'uchlik rol o'ynaydi. Shunglashqa biz bir xizmat guruhimiz sinoq tariqasida Turpan Qumul to'pidagi qarindoshlarga murojaat qilib, masjidlarimizga ega chiqayli degan faoliyatimizni boshlatqizgan edik. Qarindoshlarımızın qizg'inlik bilan uchur ta'minlash natijasida chaqilib bo'lgan nurg'un masjidlarning jug'rofiylik o'rin nomerlariga erishdik. Qani amsa diqqatingiz ekranimizda bo'lsin. Agar biz davomli ikkilanish va qo'rqish ichida turib qolsak, vatanimizning ahvoli texmi eg'irlashib mangdi. Shunglashqa har bir Sharqiy Turkistonlik qarindoshlarimizning birlikda Xitoylarga qarshi axborot urushiga aktiv qatnashishini umid qilamiz. Sizning barmoq urishingiz balki ba'zi qarindoshlarimizning qutulib qolishiga sabab bo'lishi mumkin.